بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حالا بر یکم دیدم، اون چون اوجای د براس عمومی راک صحبت کردیش بلند چکلندم. وقت براس اوت پیتیت کندک، بونگ مناسبت مس اسکرب قلادی کندک، ازم مسئول مجبور یعنی qanday gunohkor his qilib turgandek qolganim uchun u joyda ham jonli muloqot, qayerda suhbat bo'lsa ko'ryapman. Bu to'g'risida to'g'riroq endi aql, ilm va asosga ko'ra munosabat bildirishlik kerakligini his qilganligim uchun yana jonli muloqotga chiqdim. Peshinga biroz vaqtimiz bor. Hodisa to'g'risida to'xtalishimiz kerak. Nima bo'ldi? Nimaga bunday voqea hodisalar bo'lyaptida biz musulmonlar qanday pozitsiyada, qanday mavqifda bo'lishimiz kerakligini suhbatlashsak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam avval aytganimizdek, islom ummatining asos shaxsiyati hisoblanadi. Kimda kim rasululloh sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirmasa, u zotning payg'ambar ekanliklariga tasdiqlamasa musulmon hisoblanmaydi. Biz mana bu sunnat inkorchilarini, o'shaning uchun butun islom ummati musulmon emasligini tasdiqlashining sababi ham shu. Yana ba'zi o'rinlarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nisbatan haqorat kalimalarini ishlatayotgan odamlarni musulmon deb bo'lmaydi. Nima uchun? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni haqorat qilish u zot sollallohu alayhi vasallamga nisbatan kamsitish, masxara qilish kufr amali ekanligida ittifoq bor. Hech kim bunga ixtilof qilmagan. Ya'ni mazhablarga ko'ra gap yo'q bu joyda. Hamma mazhab bir ovozdan, barcha tariqalar bir ya'ni maqsadda bu mavzuning kufr ekanligiga ijmo qilishgan. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, amalni kufr deb aytayapman. Shaxsning, bir odamning kofir ekanligi mahkamani ishi. Uni siz hozir biz turib olib palonchi kofir deya olmaymiz, lekin kufr kalimasini aytsa u kofir odamni ishini qilgan bo'ladi va bu qilayotgan ishini undan so'raladi. Uzr so'rasa, kechirim so'rasa, tavba qildim desa uni kofir deyilmaydi. Fosiq, inshaalloh Alloh uni gunohini kechirsin deyiladi. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda bugungi kunimizda bunga o'xshagan mana bu hozir asosiy mavzu, trend mavzuga aylanib qolgan Nargiza degan ayolni gapi bu dahriylar ichida, sunnat inkorchilari ichida keng tarqalib yoyilib turgan mavzu edi. Buni o'shalar bilan suhbatlashib, ularning bahs munozaralarida ishtirok etib ko'rib yurgan odamlar bilardi. Bu endi rasmiy odam bo'lganligi uchun buniki o'ta xunuk holatga, vaziyatga olib keldi. To'g'rirog'i farosatsizlik qilgan deb baho beryapti ba'zi ziyoli insonlar. Ba'zilar o'sha odamni oqlashga harakat qilyapti. Ya'ni ta'vil qilishyapti. Mana bu hozir Turon 24 da ishlayapman degan minbardan chayon janrini qahramonlaridan biri Sardor Salim degan bola, u xotinni yaxshi taniyman. Mana bu bahsda kritika qilmoqchi bo'lgan, kritikani noto'g'ri tushunyapsizlar, musulmonlar unaqa tushunadigan odam emas qilib, yana o'zi shunaqa vaziyatlarda o'shalar tarafiga o'tib olish bilan mashg'ul edi bular. Dahriy, o'zi musulmonman, namoz o'qiyman degani bilan dahriylarni tushunchalari, dahriy fikrlarini qo'llab-quvvatlashlikda xohlagan ta'vilini topa oladigan Sardor Salim himoya qilib yotibdi. Endi o'sha joyda Hayot Baxtiyor o'g'li degan bola, kim u? U anu jigari kasal Rahim Turdun ukasi. Oilaviy bular provokatorlar. Oilaviy.
Bular men avvalam aytardim. Bularni islomga himoya qilyapman degan gapi islomga faqat zarar yetkazadi. Bu zarar kunandalar, bular provokatorlar. U o'sha joyda bir ahmoqlik qilib bir gapni yozgan, unga javob tariqasida, demak shunaqa deksang, buni ma'nosi shunaqa ekan deb Rasulullohni haqorat qilgan. Bunaqangi haqorat qilish ahmoqlik o'zi, befarosatlik, ilmsizlik, jaholat hisoblanadi. Chandiki u odam Sardor Salam aytgani singari musulmon oilasi, musulmon o'zi yaxshi shaxsiyat bo'lgan taqdirda ham, misol tariqasida bo'lgan taqdirda ham Rasulullohni haqorat qilishiga hech kimning haqqi yo'q. Alloh subhanahu va taolo payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni haqorat qilgan, masxara qilgan odamlarni ko'p misolini keltirganmiz Tavba surasida. Abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum degan. Sizlar Allohnimi, uning oyatlarini mi, uning rasulini mi masxara qilasizlar? Uzr aytmanglar va tahqiq iymon keltirganinglardan keyin kofir bo'ldinglar degan. Mana bu oyati karima payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga haqorat, masxara, kamsitish ma'nosida ishlatilgan kalimalarni mutlaq o'z ichiga oladi. Hazillashib aytuvdim, gap o'yini qilib turuvdik, kommentariyada bilmasdan yozib olibman degan gaplar uzr bo'lmaydi. Bu darhol chiqib men to'g'ri bu ma'noda xato ish qilib qo'yibman deb uzr so'rash kerak u Nargiza degan qiz. Butun ummatdan, butun musulmonlardan uzr so'rash kerak. Meni so'ksa, so'kaversin. Boshqa odamni, musulmonni so'ksa, u o'zini ishi. Nima uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni bunaqa haqorat qiladi? Nima haqqi bor? Shu joyda endi biz munosabatimiz. Hali to'laroq ayta olganim yo'q. Biz musulmon sifatida ahmoqlarga ahmoqona javob bermasligimiz kerak. Ular ahmoqlik qilgan, o'sha hayot baxtiyor o'g'li chirigan odamlar, oila shunaqa, butun boshli oila shunaqa. Facebookdan boshqa ishxonasi yo'q u bolani bilishimcha. Faqat shunaqa narsalarni qilib musulmonlarni yomon ko'rsatib, musulmonlar haqida umuman haqorat gaplar, imomlarimiz, peshvolarimizni ustidan kulib o'tirgan odamlar shular. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni masxara qilish, ahli ilmlarni masxara qilish bilan ham amalga oshiriladi. Bunga e'tibor qaratish kerak. Alloh taolo oyati karimada bu na Allohni so'kish, ilm egalarini, imomlarni haqorat qilish, Rasulullohni haqorat qilish bilan billa zikr qilingan. Abillahi oy Alloh nima so'kasizlar, haqorat qilasizlar, masxara qilasizlar. Va ayatihidan murod o'shatda ulamolar, peshvolar, qorilar, imomlar haqida gap ketyapti o'sha ayatihi. Undan tashqari u azonni ustidan kulish. Arzon uz deb yozdi-ku bittasi. Arzon uz deb yozdi. Uni Bek Muhammad degani. Bu Mir Rahmat degani. Arzon uz deb yozyapti. Bu Rasulullohni haqorat qilish bilan bir xil. Bir xil shu narsalar. Biz musulmon shaxsiyat sifatida o'z islomimizni himoya qiladigan saviyada bo'lmasakamiz, bizning musulmonchiligimizni, islomimizni shiorlamizni qo'qmasdan haqorat qiladiganlar chiqaveradi. Ularni oldini olish uchun nima qilishimiz kerak? Dinimizni yaxshi o'rganishimiz kerak, o'zimiz himoya qilishimiz kerak bo'lgan shiorlarimizni himoya qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan ko'ra ummat, insoniyat uchun mehribon zot yo'q. Qiyomat kunida eng azobi qattiq inson kim bo'ladi desa, payg'ambar alayhi salot va salomdan sahih hadis bor. Qiyomatda eng qattiq azobda, jahannamni eng og'ir azobida azoblanadigan bittasi aqirnaqa, ya'ni tuyani so'ygan, Solih alayhi salomning tuyasini so'ygan badbaxt jahannamda eng og'ir azobda azoblanadi. Ikkinchisi payg'ambar alayhi salot va salomning qo'llaridan kaltak yeb vafot topgan odam eng badbaxt odam hisoblanadi. Jahannamda eng og'ir. Nimaga? Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan ko'ra insoniyatga mehribon zot yo'q. Shunday mehribon zotki, shu zotning achchig'ini chiqargan, shu zotning qo'lida halok bo'lgan odam jahannamda eng badbaxt odam hisoblanadi. Demak, bu zotlarga nisbatan haqorat ishlatayotganlar ko'zlarini ochsin. Payg'ambar alayhi salatu vassalomga haqorat kalimalarini yozayotganlar,
dinimiz ma'nosida shariatimiz shiorlari to'g'risida haqorat gaplarini gapirayotganlar. Bular tavba qilishlari kerak. Azon uzni arzon uz deb yozganlar. Rahmatulloh degan kalimani la'natulloh deb yozayotganlar. Diniy idorani dinsiz idora deyotganlar. Bular hammasi mana shu sahifadagi, mana shu safdagi odamlar. Uning nomi Hayot Baxtiyor o'g'li bo'ladimi? Uning nomi Rahim Turdi bo'ladimi? Uning nomi musulmoncha bo'ladimi? Yo'q, bularning barchasi Alloh subhanahu va taoloning shiorlarini ustidan kulayotgan odamlar. O'zi orqasida shiltasi bor odamlar, dinga, diyonatga bir mehnati yo'q. Lekin bu o'sha Nargiza degani kabi payg'ambar alayhi salatu vasallamni misol tariqasida haqorat qilishlikka urinyapti. Alloh taolo ularga insof bersin. Bizning mavqifimiz, biz provokatsiyaga uchmasligimiz kerak. Nimaga? Chunki O'zbekistondagi mavjud siyosiy holat reforma jarayonida ketyapti. Ya'ni musulmonlarning imkoniyatlari kengayib boryapti, yangi masjidlar quryapti, ta'lim dargohlari ochilyapti. Ko'p yaxshi islohot tomonlari bor. Mana shu islohot tomonlarini sabotaj qilish urinishlari ham yo'q emas. Ro'mol masalalari, soqol masalalariga o'xshagan mavzularni provokatsiya qilish va mana bu hozirgiga o'xshagan payg'ambar alayhi salatu vasallamni haqorat qilishlik oqibatida musulmonlarni jumbushga keltirish, ularning qonini qaynatish, ulardan hayajon orqasida xato qilishligini kutish, bunga o'xshagan narsalar hassos mavzular, ehtiyot bo'lish kerak. U Nargiza degan xotinga shaxsiy tashabbus bilan kimdir borib jazo bermasligi kerak. Hargiz hargiz islom ummatining nomidan bunday harakat qilishga hech kimning haqqi yo'q. Uni qonuniy asosda inshaalloh biz ham qo'limizdan kelgan harakatni qilyapmiz. Rasmiy idoralarga, diniy idora, diniy qo'mita, din ishlari bo'yicha mas'ul shaxslarga arizalar, shikoyat xatlarini yozish kerak. U odam chiqib munosabatini bildirsin, tavba qilsin, kechirim so'rasin, bu ummat ularning bu xatolarini bilmasdan qilganligini eshitsin, o'zidan suhbatini olaylik, nima qilyapti, nima ish qilyapti, nima uchun bu gapni gapirdi, bu narsalar to'g'risida bayonotini bersin. Va hargiz bunday odamlar, ya'ni O'zbekiston hukumat doiralarini shanini bulg'amasin bunday ishlar bilan. Chunki O'zbekistondagi hukumat doiralari kofir emas. Musulmonlar o'tiribdi, hukumatni boshqarayotganlar musulmonlar. U musulmonlar mavjud bugungi kunning vaz'iy qonuni bilan bo'lsa-da musulmonchilikka imkon qadar imkoniyat yaratish harakatda bo'lyapti. Buni sabotaj qilmaslik kerak. Sabotaj urinishlari haqida avvalam gapirganmiz. Mavjud bo'layotgan to'g'ri islohot ishlarini noto'g'ri ko'rsatish uchun mana musulmonlarning ahvoli deb butun ommani oldida rahbar toifalarga, ya'ni jamiyatlarga musulmonlarni yomon otli qilib ko'rsatishga urinish sabotaj urinishlari deyiladi. Jaholat bilan emas, biz ma'rifat bilan harakat qilishimiz kerak. Albatta payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bizga jonimiz, molimiz, ota-onamiz o'zimizdan ko'ra mahbub. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Hazrati Umar radhiyallohu anhuga "Ey Umar, meni yaxshi ko'rasanmi?" dedilar. Deganlarida "Albatta yaxshi ko'raman" dedilar. "Meni boshqa hammadan, ota-onangdan ham yaxshi ko'rasanmi?" dedilar. "Ha, men sizni ota-onamdan ham, bolalarimdan ham yaxshi ko'raman" dedi. Shunda "Meni o'zingdan ham yaxshi ko'rasanmi?" dedi. Deganlarida Umar "Yo'q" dedi. "O'zimni sizdan ko'ra yaxshiroq ko'rarkanman" deganda "Unda bo'lmapti" dedilar. "Imoning komil bo'lmapti" dedilar. "Sen meni o'zingdan ko'ra ham yaxshi ko'rmaguningcha imoning komil bo'lmaydi" dedilar. Shunda Hazrati Umar "Endi o'zimdan ko'ra ham sizni yaxshi ko'raman" dedilar. "O'zimdan ko'ra ham sizni yaxshi ko'raman. Ana endi komil bo'ldi" dedilar. Rasulullohning muhabbati shundayki, menga nima bo'lsa bo'lsin Rasulullohni haqorat qilmasin hech kim. Meni kelib parchalasin, parchalashlikka Rasulullohga til tekkizmasin. Bu qonuniy asosda buni haqqini talab qilishimiz kerak. Bo'lgan hodisalardan bir oz o'tgan Yevropada qilingan urinishlardan biri Daniyada
biri shunaqa payg'ambar alayhi salatu vassalomni haqorat qilib karikatura chizdi. Yevropada yashayotganlar ham mana shu bugungi kundagi Yevropaning jigariga o'tirib olib musulmonlarni ichkaridagi musulmonlarni haqorat qilayotganlar ham biladi. O'shalar o'sha paytda juda avj oldi. To'g'ri, unga nisbatan keyin ba'zi odamlar chiqib har xil holatlarni qildi. Bu narsa dunyo bo'yicha tarqatishlikka urinishdi. Musulmonlarni provokatsiya qilish, oyoqqa ko'tarish va ko'p zarar yetkazish uchun harakat urinishlar bo'ldi. Shunda Rossiyada Kommersantmi degan bir gazeta. Hozir gazetani nomida esimda bo'lmasa kerak, lekin bir mahalliy gazetada payg'ambar alayhi salatu vasallamni karikatura qilib chizib chiqardi. Kichkina doirada. Bu xabar tarqagandan keyin Chechenistonning hozirgi prezidenti Ramzan Qodirov Kremlga keladi. Bu bo'lgan voqea Hazrat ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf aytib berganlar, o'sha bo'lgan hodisani Mavlud marosimida, ya'ni Chechenistonda bo'lgan Mavlud marosimida buni aytishgan. Ramzanni o'zi aytmagan, yondagilar aytib berganligini Hazrat bizga aytib bergandilar. Mana biz qonuniy asosda bu Chechen xalqida mana shu holatni urush to'xtatib, musulmonlarni obro'sini shakllantirsak, yaxshi natija berishligidan misol deb aytganlar. Ramzan keladi, u paytda Medvedev edi. Prezident va Medvedevning oldiga kiradi. Aytadiki, shunaqa ekan, payg'ambar alayhi salatu vassalomga nisbatan haqorat karikaturasini tarqatyapti ekan Rossiyada. Buni to'xtatishlikka menga yordam bering. Rossiya qonunlari bo'yicha yordam bering, ya'ni Rossiya qonunlari bo'yicha bunga kechirim so'rasin, tavba qilsin, to'xtatsin. Yo'q, Rossiya qonunlarida bu so'z erkinligi karikatura chizaveradi desangiz degan Ramzan. Men unda shariat qonuni bo'yicha bunga jazo qo'llayman o'zim. Chunki shariat islom ummatning eng nozik nuqtasi bu. Ummatning nomusi bu. Ummat nomusiga tegyapti bu. Yo'q, shariatni aralashtirma. Hozir shariat qonuni Rossiyada emas, albatta biz o'zimizni qonun desangiz degan Ramzan taklif qilyapti. Unda Chechenni qonunini ishga solaman degan. Bino finosi bilan yo'q qilib yuboraman degan. Bu gapni gapirgandan keyin sen to'xta, unaqa Chechen qonuni, ko'cha qonuni demagin buni, shu Rossiya qonuni bilan qilamiz. Darrob chaqirtirib, haligi odam bir pakanaroq, yumaloroq odam ekan, rangilari oqarib kelib, kimdan kechirim so'rashim kerak, uzr deb kelib kechirim so'ragan. Va o'sha paytlarida hozir arxivni ko'tarib odamlar izlab ko'ringlar, gapimni tasdiqlaysizlar. Daniyada mana shunaqangi karikaturalar chizilganda Rossiyada payg'ambarlarni, umuman diniy shiorlarni karikatura qilishlik qonunan man qilingan. Qonun asosida man qilingan. Xuddi shunsingari bizni O'zbekistonda ham albatta vijdon erkinligi bor. Kim dahriy bo'lsa haqqi, kim boshqa narsa o'zini ishi, lekin biz musulmonlarning biz uchun eng muqaddas hisoblangan shaxsiyatlarning iymon asosiga tegishli bo'lgan zotlarni haqorat qilishga hech kimning haqqi yo'q. Buni biz qonuniy asosda munosabat talab qilamiz. Alloh taolo bu odam munosabat bildirmasdan yana qochib yuraveradigan bo'lsa, bu mavzuga biz kelishmaymiz. Alloh subhanahu taolo kuch-quvvat bersin. Mana shu yo'lda biz qiyinchiliklarni ajr deb bilamiz. Va yana qaytadan eslatib qo'yay, hozir imomlarimiz haqidagi gaplar ham, islom dinining shiorlari to'g'risidagi gaplar ham shuning qatorida. Shu o'rinda bunga ham to'g'ri munosabatda bo'lishlarini talab qilamiz. Alloh taolo islom ummatini o'zi birlashtirsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zi zotan yer yuzida eng ko'p haqorat qilinayotgan zot Muhammad sollallohu alayhi vasallam. Va yer yuzida eng ko'p maqtalayotgan zot ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Bu albatta haq yo'ldagi insonning profili shunaqa bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning dushmanlari naqadar ko'p, Nabiy sollallohu alayhi vasallamning do'stlari ham shu qadar ko'p.
Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shanlari to'g'risida u zotning Ibrohim degan o'g'illari vafot topganda mushriklar gap tarqatdi. Odatda erkak kishining zurriyodi nasli erkak kishi bilan davom etadi. Mana payg'ambarman deb da'vo qilyotdi. Da'vosiga merosxo'r sifatida Ibrohim o'g'li borligini o'ylab yuruvdi. Mana Ibrohim o'ldi, buning orqasi kesildi. Abtar deyishdi. Bu abtar orqasi kesilib qoldi, bo'ldi, buni bolasi yo'q, ishini davom ettiradigan zurriyoti yo'q degan gap tarqatishdi mushriklar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bu gap og'ir keldi. Chunki payg'ambar alayhi salatu vasallam ham sizni bizga o'xshagan yumshoq qalb egasi edilar, inson edilar. Tushkunlikka tushishi boshlaganlarida Haq subhanahu va taolo Kavsar surasini nozil qildi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Inna a'toynakal kawfar. Albatta biz sizga Kavsarni ato qildik. Kavsarning ikki xil ma'nosi bor. Bittasi qiyomat kunida butun ummat payg'ambar alayhi salatu vasallamning qo'llaridan tashna holda ichadigan suvga aytiladi. Buloq Kavsar suvi. U suvni ichgan odam tamomila kinchanqoqni abadiyan esdan chiqaradi. Bitta ma'nosi payg'ambar alayhi salomga berilgan. Ikkinchi ma'nosi bu om umumiy ma'noda biz sizga juda ko'p yaxshiliklarni berdik. Payg'ambarlikni berdik. Siz yetim edingiz, sizni kafilligiga oladigan zotlarni hozirladik. Sizga Qur'on berdik. Sizga nubuvvatni berdik, risolatni berdik va juda ko'p yaxshiliklarni ato qildik. Sizga munosib bo'lgan ummatni berdik. Sizga munosib bo'lgan juftlarni berdik. Sizga munosib bo'lgan sahobalarni berdik. Eng yaxshi saviyada sizga yaxshiliklarni berdik. Shu yaxshiliklarning hammasi Kavsar kalimasini ichiga o'z ichiga oladi. Fasolli li robbika wanhar. Shundaq ekan, o'sha yerdagi fo sababiyya, yuqoridagi berilgan ne'matning evaziga namoz o'qing. Fasolli, namoz o'qing, wanhar qurbonlik qiling. Bu oyatning ikki xil ma'nosi bor. Fasollidan murod qurbonlik namozi, vojib shu dalolat qiladi. Aydi qurbon namozi. Wanhar tuyani nahr qilib kesiladi. Tomog'idan emas, bo'ynini eng oxiridan kesiladi. Ikkita joydan kesiladi. O'sha nahr tuyaga ishlatilyapti. Ikkinchi ma'nosi namoz o'qiganda qo'lingizni ko'kragingizga qo'ying degan ma'nosini boshqa Imom Shofiy mazhabidagilar ba'zilar olishgan. Lekin umumiy ma'noda namoz o'qing va qurbonlik qiling degan ma'noni. Inna shani'aka huval abtar. Sizni shaningizda turli xil noma'qul gaplarni tarqatayotgan, sizni haqorat qilayotgan, sizni abtar bu orqasi kesik deyotganning o'zining orqasi kesik. O'sha payg'ambar alayhi salatu vassalom haqida gap tarqatayotgan odamni 10 ga yaqin farzandi bor edi. U zurriyotlardan maqtanardi. Meni ishimni davom ettiradigan odam bor. Mana Muhammadning o'g'li qolgani yo'q. Uni faqatgina Ibrohim degan o'g'li bor edi, u ham o'ldi deb Rasulullohni masxara qilayotganda Alloh subhanahu va taolo o'sha masxara qilayotgan, sizni kamsitayotgan odamning o'zi abtar o'zi dedi. Uni zurriyotlari bir kechada vafot topdi, undan keyin orqasidan uni avlodi qurudi. Lekin Nabi sallallohu alayhi vasallamning o'g'il farzandlari bo'lmasa-da, Nabi sallallohu alayhi vasallamning ishlari bugunga qadar va qiyomatga qadar g'olib bo'lib boraveradi. La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haq. Nabi sallallohu alayhi vasallam mening ummatimdan bir toifa insonlar qiyomatga qadar zoyil bo'lmasdan g'olib holda davom etadi dedilar. La yadurruhum man xolafahum. Bu ummatning o'sha g'oliblariga muxoliflarning hech qanday zarari tegmaydi dedilar. Va boshqa bir hadislarida al ulama varasatul anbiya dedilar. Ulamolar payg'ambarlarning merosxo'rlari, ular payg'ambarlarning ishlarini davom ettiradi dedilar. Albatta payg'ambarlar meros qoldirganda moli davlat qoldirishmaydi, ular ilm qoldirishadi dedilar. Mana shu ilmni olib davom ettirayotganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning merosxo'rlari va u zotlarning ishlarini davom ettiradiganlar hisoblanadi. Shuning uchun payg'ambar alayhi salatu vasallamni himoya qilishlik
u zotning atroflaridagi shiorlarni ham himoya qilish bilan amalga oshiradi. Faqat Rasulullohni himoya qilyapman degan gap quruq gap u. Ulamolarimizni himoya qilishimiz, imomlarimizni himoya qilishimiz, shiorlarimizni himoya qilishimiz, dinimizni himoya qilishimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni himoya qilishlik sirasidan hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo bu vaziyatlarda inshaalloh yaxshilik oqibatida yaxshilik bo'ladi. Hazrat ustozimiz o'sha Daniyadagi bo'lgan voqealarda aytardilar. Rasulullohga otilgan toshlar ham bir kun kelib rahmatga sabab bo'ladi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo uning hikmatini chiqaradi. Daniya, Yevropa, Germaniya, boshqa mamlakatlarda 4 barobar, 5 barobarga ortib ketdi islomni o'rganish o'sha voqeadan keyin. O'sha chorni piar, tojni piar degandek reklamani yomoni bo'lmaydi. Yomonlash oqibatida islom kuchayib ketdi Yevropalarda. Eng ko'p ism Muhammad ismi bo'ldi o'sha yili. Daniyada bo'lsin, Germaniyada bo'lsin, eng ko'p qo'yilgan ism Muhammad ismi bo'ldi. Inshaalloh buni ham Alloh nasib qilsa hikmati bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning shunday mo'jiza sifatlari borki, u zotga tegilgan sari shanlari ortib boradi. Alloh subhanahu va taolo nazdida, Alloh subhanahu va taolo u kishining shanlarini oshirib qo'ygan, boshqalarning haqorat qilishligi o'zlarini, o'sha haqorat qiladiganlarning o'zlarini shanini tushiradi. Hargiz Rasulullohning shanlariga ularning kuchi yetmaydi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatda bardavom qilsin. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatimizni haqiqiy muhabbatlardan bo'lishini nasib qilsin. Dunyoda u zotni biz ko'ra olmadik. U zotning davrlarida yasholmadik. Lekin yil o'tib bir qancha vaqt o'tsa-da u zotni ko'rmasdan muhabbat qildik. U zotga iymon keltirdik. U zotni dunyoda ko'ra olmaganligimiz mukofoti o'laroq qiyomat kunida u zotning saflarida, majlislarida tirilishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning suhbatlarini bu dunyoda eshita olmagan bo'lsak-da qiyomatda u zotning suhbatlarini barchalarimizga Xudo taolo o'zi musharraf qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.